Davom etamiz. O'ziga munosib ish topish, imkoniyat yaratish, vaqtdan unumli foydalanish. Mamlakatimiz bo'ylab o'tkazilayotgan yoshlar festivali doirasida yoshlar ana shunday qulayliklarni his qilishmoqda. Hayotiy muammolarga yechim topishyapti. Surxondaryo viloyatining Qumqo'rg'on tumanida tashkil etilgan tadbir misolida mavzuni davom ettiramiz. Yoshlar forumi doirasidagi tadbirlar Surxondaryo viloyatida ham keng ko'lam kasb etib, ko'tarinki ruhda o'tkazildi. Joylarda yoshlar ishtirokida tashkil etilgan turli musobaqa, festival va uchrashuvlar yigit-qizlarning ijtimoiy, siyosiy, ilmiy, ijodiy faolligini oshirishga xizmat qilmoqda desak mubolag'a bo'lmaydi. Mazkur forum Surxondaryo yoshlarining takliflari, tashabbuslari hamda o'zlarini qiynayotgan muammolarni mahalliy hokimiyat va boshqaruv organlari rahbarlari bilan hamfikr va hamjihatlikda ko'rib chiqish, hal etish uchun juda qulay imkoniyatlarni ham taqdim etdi. Yoshlar forumi viloyat markazida turli vatanparvarlik tadbirlariga ulanib, chekka-chekka tumanlargacha yetib bordi va barcha mahallalardagi yoshlarni qamrab oldi. Termiz tumanidagi Marvarid sanatoriyasida Surxondaryo viloyati hokimining yoshlar parlamenti a'zolari bilan uchrashuvi ham taassurotlarga boy bo'ldi. Unda mamlakatimizda yosh avlodning huquq va manfaatlarini himoya qilish, yurtimiz kelajagi bo'lgan o'g'il-qizlarga zarur sharoit va imkoniyatlar yaratishga alohida e'tibor qaratilayotgani ta'kidlandi. Ilm, ma'rifat va raqamli iqtisodiyotni rivojlantirish yilida tashkil etilgan yoshlar parlamenti ham kelajagimiz vorislarining manfaatlariga ta'sir etadigan muhim ijtimoiy-iqtisodiy, siyosiy masalalarni hal etish uchun mustahkam ko'prik, ishonchli platforma vazifasini o'tamoqda. Uchrashuv davomida yoshlar parlamenti a'zolari viloyatda tengdoshlari erishayotgan yutuqlar hamda duch kelayotgan muammolar haqida fikr bildirdi. Jumladan, mahalliy hokimliklar huzurida vasiylik va homiylik, voyaga yetmaganlar ishlari komissiyalari faoliyati, o'z biznesini yo'lga qo'yish uchun yosh tadbirkorlarning kredit mablag'lari olishi, yoshlar parlamenti a'zolarining mahalliy kengashlar sessiyalarida ishtirokini ta'minlash kabi muhim masalalar o'rtaga tashlandi. Bugun har bir O'zbekiston yoshi nima bilandir vatanga hissa qo'shishni xohlaydi. Aynan mana shu imkoniyat berilgan yoshlar bilan bugun viloyatning birinchi rahbari, viloyat hokimining samimiy dildan suhbati bu bizni ertangi faoliyatlarga ruhlantiradi. Ochiq muloqot davomida yangi yildan boshlab har bir sektorda yoshlar uchrashuvini yo'lga qo'yish, ularning muammolarini tinglash hamda iste'dodli yigit-qizlarni munosib rag'batlantirishga kelishib olindi. Janubi-g'arbiy maxsus harbiy okrug tasarrufidagi Surxondaryo viloyati Termiz harbiy garnizonida joylashgan harbiy qismda profilaktik nazoratda turuvchi va harbiy sohaga qiziquvchi yoshlar bilan 10 kunlik o'quv yig'ini ham tashkil etildi. Harbiy qismda tashkil etilgan sport yo'nalishlari va ruhiy tayyorgarlik bo'yicha alohida darslar, treninglar yoshlarda katta taassurot qoldirdi. O'g'limda katta o'zgarish formada ko'rib, juda ham taassurotlar boshqacha bo'ldi. Undan tashqari yoshlar bilan yuzma-yuz uchrashib, ularning muammolarini eshitib, yordam beryaptilar. Ba'zi masalalar shu yerning o'zida hal bo'layotgani bizlarni quvontirdi. O'quv yig'ini davomida harbiy qismda hokim va yoshlar uchrashuvi ham tashkil etildi. Vatanparvarlik ruhi, harbiy xizmatchilarda bu tushunchalar qay darajada ahamiyat kasb etishi yoshlarga oddiy va sodda tilda batafsil tushuntirib o'tildi. Termiz shahridagi muhtasham san'at saroyida tashkil etilgan yakuniy qismda forum doirasidagi tadbirlarda faol ishtirok etgan, shuningdek, yil davomida o'z tashabbuskorligi hamda izlanuvchanligi bilan qator yutuqlarga erishgan bir guruh yoshlar Surxondaryo viloyati hokimligi tomonidan munosib taqdirlandilar.